20 kişilik sayyohlar guruhi halol sertifikatiga ega mehmonxonaga kirib keldi. Ular booking.com orqali xonalarni bron qilishgan. Kamiga mehmonxona ochilganiga u qadar ko'p vaqt bo'lmagan. Shu sababli ham ayrim moliyaviy masalalar bor. Xodimlardan biri esa front office menejeri sayyohlardan biri mast holatda ekanligini aytmoqda. Assalomu alaykum. Zafar aka, yaxshi keldingizmi? Front office menejeri Kamola bo'laman. Yaxshi keldingizmi yo'lda? Qiynalmadingizmi? Keling bo'lmasa o'tirib gaplashaylik. Men o'tirmayman. Menga anaqalarni bering. Xonalarni ro'yxatini biz chiqib dam olamiz, charchab kelganmiz. Ha, buyurtmalarni qabul qilganmiz 20 kishiga. Bir haftalik tur qabul qilganmiz. Sizlarda bugungi turlaringizga hozir receptionimiz xabar berishdi. Turistlar guruhi ichida mas holatdagi inson borligini. Shu bo'yicha, shu masala bo'yicha sizga uchrayapman Zufar aka. Yana aytib o'tmoqchimanki, bizning mehmonxona halol sertifikatiga ega. Kirayotgan mehmonlar ham spirtli ichimlik ichmagan bo'lishlari kerak. Biz bu holatda mehmonlarni qabul qila olmaymiz. Sizga shuni aytib qo'ymoqchiman. Mana aytdingiz ham, endi nima bo'ladi? Shu menga juda qiziqdi. Men unda qabul qildinglar boshida. Qachon? Sizlar bizga sayt orqali bron qilgansizlar va booking.com saytida bizning mehmonxona aynan shu sertifikatga egalik haqida ma'lumot bor. Sizlar bunga ahamiyat berishlaring kerakida. Bo'lsa men hozir gaplashib boqaman. Agar ular xop desa, ketamiz. Yo'q, hozir biz guruhni qabul qila olamiz, lekin o'sha mas holatdagi insonni qabul qila olmaymiz. Ha, mas holatdagi odam qabul qila olmaymiz. Qabul qila olmaymiz. Hozir men qani gaplashib boqaman. Kamola men hozir bular bilan gaplashdim, mijozlar bilan. Bular yo'q deyapti. Agar shu odam ham kirmasa, biz kirmaymiz deyapti bu mehmonxonaga. Mana bu katta muammo. Shuncha kun, shuncha pul. Hey, yaxshigina zarar bo'ladi, lekin Kamola ham. Agar kirsak, hammamiz kiramiz deyapti. Bo'lmasa, hammamiz 20 tadan qaytamiz deyapti. Boshqa mehmonxonaga boramiz deyapti. Yo'q, hozir bir kishi uchun guruhga unaqa holat. Bular juda yaqin qadrdon. Doim birga. Bo'lmasam sizlar holatlarini tushundim. Hozir Zufar aka, turistik guruhni biz qabul qilamiz, lekin spirtli ichimlik ichgan insonni ozgina o'sha o'zlarini 100% holatlariga kelgungacha, ya'ni o'sha spirtli ichimlik tanasidan chiqib ketgungacha bu kecha boshqa xizmat taklif qilib turishimiz mumkin. Boshqa xizmat taklif qilasiz? Ya'ni mehmonxonaga kirgunlarigacha. Qanday xizmat taklif qilasiz? Mehmonxonaga kirguncha. Ha, rostdan ham qanday xizmat taklif qilish mumkin, ha? U mehmonni qo'ya olmaymiz-da biz mas holatida. Yo'q, xo'p, hozir xizmat deyapsiz. O'sha qanaqa xizmat? Ko'chadami xizmat qatti? O'zlariga kelib, o'zlarini 100% sog'lam holatlariga kelib, keyin kirsalar qabul qilamiz. Xo'p, qatti bo'ladi ungacha. Ungacha yonimizda kafe bor, o'sha yerda o'tirib turishlari mumkin. Kafeda mehmon. Mehmonxonaga kelgan mehmon kafeda o'tiradi, qolganlar kiradi, to'g'rimi? Ha. Chunki ular mas holatda, ular 100% holatlariga kelishlari bilan yana qabul qila olamiz. Bu sizlarning xizmatingiz ham shunda. Kelgan mijozni kafega o'tkazib qo'yish. Chunki ular mas holatda, biz kirgiza olmaymiz. Bu sizlarning xizmatmi? Kelgan mijozni ko'chaga o'tkazib qo'yish. Ko'chaga emas, yonimizdagi. Bu sizlarniki emas, boshqa odamniki kafe. Ana, barakalla. Kamolaxon, o'zingizga keldingiz. Kecha yaxshi uxlamaganmisiz deyman-da. Zufar akamda hozir sizga o'z taklifimni aytaman. Hozirgi masala bo'yicha, siz aytganingiz bo'yicha, hozir turistik guruhni qabul qilamiz, hammalarini joylashtiramiz. Lekin o'sha ozgina spirtli ichimlik qilgan mijozimizga qo'shimcha xizmatlar taqdim etamiz. Bular qo'shimcha xizmatlarga taklif qila olaman. Bassen, ya'ni bu mehmonxonamizda bepul xizmat, ya'ni qo'shimcha xizmat va dush qabul qilishlarini tavsiya qilamiz. O'zlariga yanada yaxshiroq bo'lishlari uchun keyin tibbiy xizmati bor, uni ham taklif qila olamiz. Bo'ladimi shunda? Ikkalasini taklif qilasiz, to'g'rimi? Ha. Mehmonxonamiz yangi ochilgan, shu sababli ular hammasi bepul. Hammasi bepul. Shifokorimiz bor. Ular o'sha qabasiyan qilib chiqqandan keyin, dush qilib chiqqandan keyin yana bir holatlarini o'zlari bilan jon suhbat olib borib ko'radilar. Shunda o'zlari agar yordam kerak bo'lsa, yordam ko'rsatishlari mumkin. Menimcha yomon taklif bo'lmadi, o'ylab ko'ring. Doktoringiz o'sha mijoz bilan o'sha hamma narsani qiladi, to'g'rimi? Suhbatlashadi, bassen, dush, keyin yana suhbatlashadi. Yo, hozir birinchi o'rinda tibbiy
xizmatdagi shifokorimiz ular bilan suhbatga borib ko'rali. Agar holatlar qaysi darajaligini aniqlab, dush kerak bo'lsa dush, bassen kerak bo'lsa bassen, ularda nima deydi? Takliflari bo'yicha ish ko'rsatamiz. Qaysini tavsiya qilsalar, o'shani qilamiz. Nimaga bu ma'lumotlarni olaman, bular yana keladi de menga. O'shanda ham shu hol bo'lganda bemalol sizlarni mehmonxonalarga olib kela olaman. Ne bo'ladi? Mana shunaqa muolaja bor, dush, vanna, doktor. Aktyorning mahorati kuchlilik qilyaptimi yoki kamoli hayajonlanyaptimi? Siz nima deb o'ylaysiz, hurmatli tomoshabin? Yo, hozir biz to'g'ri tushunmayapsiz shekilli. Yo, mas. Zufar aka. Baribir har xil vaziyat bo'ladi. Har xil vaziyat bo'ladi. Bu yerda to'lgin banket o'tirish bo'ladi. Yana ozgina mas holatda bo'lsa, bemalol olib kelsam bo'ladi. O'zingizga muolaja bor, to'g'rimi? Bemalol xonasiga qo'yib yurasizlar, to'g'rimi? Qo'yib. Har biri kelgan o'sha mijozi. To'g'rimi? Shu holat bo'lsa, agar shu holat bo'lsa, bemalol qo'yib yurasizlar, to'g'rimi? Har bir mijozni. O'sha holatlardan o'tkazib qo'yamiz aka. O'sha holatlardan o'tkazib, o'sha bemalol qo'yib yurasizlar, demoqchiman, to'g'rimi? O'sha holatlardan bemalol o'tkazib, bu hammasi pullim pulsiz. Yo, bepul. Bepul. Bemalol kirishlaring mumkin, Zufar aka. Qabul. Qabul qilamiz albatta. Qabul qilasizlar, to'g'rimi? Bu samxonaga hammani joylashtirishimiz mumkin. Bu reseptsionga aytaman, hozir kalitlarda hamma yo'qda chekin holatini qilib olishadi. Aftidan masala hal bo'ldi shekilli. Keyin ikkita odam ham bering, shunda yuklanib qarash borsin. Bo'ldi, hozir. Bor shunaqa odam. Bor, belbo'y xizmatini hozir tashkillaymiz. Tashkillaysizmi yoki bormiz? Bor. O'zi belbo'y xizmatimiz bor. Yuklaringni olib chiqib beradi. Bemalol olib chiqib beradi. Bemalol olib chiqib beradi. Muammo yo'q. Xo'p. Yaxshi joylashib olaylik. Bu turistlar jamoasini qabul qilishimning asosiy sababi ular chet davlatdan kelishdi, Turkiya davlatidan ham 7 kunga bron qilganlar. Agar ularga biz rad javobini berganimizda bu mehmonxonamizga birinchidan moddiy zarar bo'lardi va ikkinchidan ular Turkiya davlatidan kelib mehmonxonamiz haqida salbiy fikr bilan qaytishgan bo'lar. Shu sababli ularni qabul qilishga qaror qildim. Tetiklashtirish uchun dush qabul qilishlariga maslahat beramiz va limon choy ichish ham ancha yordam beradi. Halol sertifikatiga ega bo'lgan mehmonxonada ichish mumkin emas va ichkilik olib kirish mumkin emas. Ammo ichkilik ichgan bo'lsa, uni adekvat holatida ekanligini bilib, bu mehmon bilan tushuntirish ishlari olib borib, mehmonxonaga joylashtirish mumkin. Birovlarga ziyon yetmaydigan darajada bo'lsalar. Unda kamoli to'g'ri yo'l tutibdi-da, shundaymi? Juda yaxshi qaror berdi, juda yaxshi fikr berdi. Mana bir oldin kirib, hammomimizda dush qabul qilsinlar yoki bir issiqxonada bir pas o'tirsalar, kayflari tarqaydi degan fikrni berdilar va meditsina xodimini ko'rigidan o'tib, bir ma'lum bir dori darmonlar bilan o'zlariga xushlariga keltirishni ilojisi bor. Bu narsadan taklif qilib juda yaxshi ish qildilar. Bu kelgan guruhni mehmonxonada olib qoldilar. Demakki, mehmonxonaga ziyon yetmadi. Mehmonxonaning imijini ham saqlashga intildi. Shularni inobatga olib, bu qizimizga 9 ball beraman. Bu vaziyatda Kamola mehmonni o'ziga keltirib, keyin xonaga qo'yaman deb bu vaziyatni to'g'ri baholadi. Vrachimiz ko'radi, dushdan foydalanadi, basseyndan foydalanadi, o'ziga keltirgizib, keyin mehmonni xonaga qo'ya olaman. Qolgan mehmonlar bemalol kirib tursin deb bu vaziyatdan chiqib ketishga harakat qildi. Kamolaga men 9 ball qo'ymoqchi edim. Ye, ana bo'lmasa 9 ballni 10 qilasizmi yoki tushirasizmi? Faqat oxirgi gapi, ya'ni tur firma xodimiga, tur firma xodimi shunday savol berdiki, keyingi mehmonlarim ham xuddi shunday qilib kelsa, qo'yaverasizmi degan savolni berdi. Ha, qo'yaveraman. Bassendan, dushlardan, vrachdan foydalanishim mumkin. Bemalol kelishinglar mumkin deyordi. Bu vaziyatda tur firma xodimiga aytish kerak edi, bu birinchi va oxirgisi. Bundan keyin agar shu narsa takrorlanadigan bo'lsa, mehmoningizni mehmonxonaga qo'ya olmayman deb masalaga oydinlik kiritish kerak edi. Kamola esa bunday qilmadi. Afsus, nachora. Bu narsani aytmasdan turib tur firma xodimiga xo'p degan javob berib yubordi. Shu
vaziyatdan kelib chiqib, men kamolaga 8 ball qo'yaman. Albatta, guruhlarda shunaqa holatlar ham bo'lib turishi mumkin. Yechim tariqasida berilgan o'sha shifokor maslahati va qo'shimcha ya'ni xizmatlarimizni evaziga mehmonlarni albatta mehmonxonada olib qolganlari juda ham ma'qul, faqat bitta aytib o'tishlari kerak bo'lgan vaziyat bor. Oh, mana shu faktlar meni joni dilimda. Qani tortinmay aytavering Elyor aka, ayting. Bundan keyin imkon darajasida o'sha mehmonimizni boshqa mehmonlarni, ya'ni bu mehmonxonadagi boshqa mehmonlarni e'tiborini chalg'itadigan vaziyatlarda bo'lmasliklarini, kayfiyatda bo'lmasliklarini tushuntirib o'tishlari lozim bo'lardi. Buni aytib o'tmadilar, lekin yechim berganlari uchun bularga ham 10 ball berdim.